assalomu alaykum dunyoda bizni hayratlantiradigan mo'jizali narsalar juda ko'p qo'limdagi hatto mana shu qo'g'irchoq ham bizga bolalik mo'jizalarini eslatyapti katta bo'lganimizdan keyin bolalik orzulari yo'qoladi biz endi ulg'aydik aqlimizni tanidik deymiz deymizu lekin dunyoda mo'jizakor bizni kattalarni ham hayratga soladigan joylarimiz juda ko'p Ana paytda biz ana shunday hududlardan biridamiz xiva shahridagi qalani ana shunday mo'jizakor ochiq osmon ostidagi muzey shahar deya bemalol e'tirof etishimiz mumkin gektardan ortiqroq maydonda joylashgan bu tarixiy joyda ellikka yaqin tarixiy me'moriy inshootlar ham bor albatta ularning joylashishi bugungacha saqlanish holatlari va turli muzeylarda joylashgan o'rin olgan eksponatlar ham yurtimizga keluvchi aynan mana shu hududga keluvchi mahalliy va xorijiy sayyohlarni ham birdek e'tiborini tortadi yaxshisi bu gaplarga uzoq to'xtalmaymiz va ayni damda chanqalaga mehmon bo'layotgan sayyohlarning fikrini eshitishga tayyormiz assalomu alaykum yaxshimisiz keling tanishamiz assalomu alaykum Uh, bizlar navoiy shahridan bir guruh bo'lib keldik uh, sayyohlik agentligidan mana masala bizni ansamblimiz bor Dirdona degan navoiyda guliston mahalladamiz o'zimiz mana shu xivaga mana shunaqagi juda taassurotlarga ega bo'ldikki men oldin agar 2-3 marta xivaga kelgan bo'lsam bunday taassurotlarni bilmagandim shunaqangi nasiba degan qizimiz tushuntirib har bitta joyini har bir nimalarini xonliklarini minorani shu ipidan ignasigacha shunday tushuntirdilarki biza xuddi bir oldingi zamonga borib qolganday bo'ldikda shunday juda ham taassurotlarimiz katta katta juda judayam mana shu shuni tashkillashtirgan norjon opamga ham rahmat aytaman ana bizlarni qo'llab quvvatlab minatdorsiz juda minnatdorman qariyalarni mana e'zozlab turgan avvalambor <laughs> prezidentimizga mingdan ming rahmat shu bizarni shundayki ulug'larga ko'tarib shunchalik bir hammamizni yuksaklarga ko'tarib turgan prezidentimizga mingdan ming rahmat mana shu tashkillashtirib turgan butun nimalarimizga ham tashkilotchilarga ham rahmat restoranlar, masala mehmonxonalariga kirdik restoranlari shunaqangi zamonaviy shunaqangi ajoyib nimaga taqsinga loyiq bo'lib turibdida judayam judayam biza minnatdormiz biron bir hududga kelganida albatta o'sha joyning tarixini madaniyati bilan tanishasiz e, va o'ziga xos milliy taomlarni ham iste'mol qilgingiz keladida qanday mm -hmm. bo'ldi taomlarimiz yoqdimi <laughs> taomlar judayam zo'r gap yo'q gap bo'lishi mumkin emas hamma taomlari juda shirin qo'llari juda pazanda ekan xorazmni ayollarini qo'llari e, minnatdormiz mamnun bo'ldik allo shukur mm -hmm. yana qanday yorqin xotiralar bilan ortga qaytyapsiz bugun xotir e, nimamiz juda yam nima kuchli bo'ldi safarimiz juda yam kuchli bo'ldi juda minnatdormiz zavqlanib nima bo'lib ketyapmiz allohga shukur rahmat ortiqcha vaqtingizni olmaymiz chunki boya efir oldida gaplashib olganimizda ayni paytda ortqaga qaytayotgan ekanlar va o'ylaymizki yana xivaga kelasizlar va bundanda yaxshi taassurotga ega bo'lasizlar albatta bunday yaxshi taassurotlarni yaxshi kayfiyatni bu yerga keluvchi har bir mehmonning yuzi ko'zlaridan va so'zlaridan ham bilishimiz mumkin umuman olganda bu yerda yaratilayotgan shart sharoitlar haqida uzoq to'xtalishga bugun harakat qilamiz va aynan har bir kelgan mehmonni joylashtirish ularni har bir vaqtini unumli va mazmunli o'tkazilishda nafaqat turizm sohasi vakillari balki ularning xavfsizligini ta'minlovchi mutaxassislarning ham bu borada alohida xizmati va o'rni bor ayni paytda navbatdagi suhbatdoshimiz bilan tanishgan holda shu mavzuga to'xtalamiz keling tanishamiz assalomu alaykum xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi jamoat tartibini saqlash guruhi inspektori leytenant alanazarova zuhra sadullayevdaman zuhra har doimgi ish charani albatta qizg'in davom etadi keling yurgan holda siz bilan suhbatni davom ettirsak chunki odatda bir joyda turmaysiz har doim mana shu yon atrofni kuzatgan holda kelgan mehmonlarning kayfiyati ular nimaga qiziqyapti ayrim hollarda qanday masalalar ro'y beryapti albatta hammasiga birdek e'tibor qaratasizlar oldinda mavsum boshlanishida demak bahorning kirib kelishi bu mavsumni qizg'in tarzda boshlanishi demak tayyorgarliklar qanday bo'lyapti tayyorgarliklar ham ajoyib mamlakatimizda so'nggi yillarda turizm salohiyatini oshirish ichki va tashqi turizmni rivojlantirish sayyohlar oqimini ko'paytirish hamda ularga xavfsiz sharoitlar yaratish maqsadida mana shu kunu tun biz xizmat olib bormoqdamiz va albatta turizmni rivojlanishiga o'z hissamizni qo'shmoqdamiz o'zbekiston respublikasi vazirlar mahkamasining 2017 yil 23 noyabr kundagi buxoro samarqand xiva va Shahrisab shaharlarida xavfsiz turizmni ta'minlash chora tadbirlari hamda o'z o'zbekiston respublikasi prezidentining 2019 yil 6 mart kunidagi transport va turizm obyektlarida xavfsiz turizmni ta'minlash chora tadbirlari to'g'risidagi qarorlariga asosan mana shu xiva ichan qal'a hududida nafaqat xivada balkim respublikamizning barcha turistik sayyohlik hududlarida xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi tomonidan xavfsiz turizmni ta'minlash yo'lga qo'yilgan va mana shu sayyohlik sayyohlarimizni kelib ketishlari ularga qulay imkoniyatlar yaratish borasida biz mana shu xiva shahrining turistik yo'nalish obyektlarida beshta axborot shahobchalari tashkil qilingan bu axborot shahobchalarida turistlarni xodimlarimizga murojaat qilishlari va ularga yordam ko'rsatishlarimiz ularni o'z fikr mulohazalarini bildirish uchun bizda taklif va mulohazalar kitobi tashkil qilingan bu kitobda fuqarolar ko'p tashrif buyuradigan davlatlar to'g'risida ma'lumotlar aks et tirilgan va bu albatta davlat fuqaro o'sha davlat fuqarolarida xursandchilik uyg'otadi va yana undan tashqari bizni xodimlarimiz patrullik yo'nalishlarida yordamga muhtoj bo'lgan sayyohlarga o'z yordamlarini ko'rsatib kelishmoqda shuningdek biz mana shu sayyohlarga o'z xizmatimizni ko'rsatishda sgvey harakatlanish vositasi skuterlar va yengil avtomobillarda sayyohlarga yordam ko'rsatib kelmoqdamiz albatta bundan tashqari yurtimizga kelayotgan sayyohlarni xizmat ko'rsatishi ularga bizni haqimizda xizmatimiz haqida ijobiy fikrlar bildirishi uchun biz qo'limizdan kelgancha barcha xizmatlarni olib bormoqdamiz albatta ishlarni mana shu tarzda tashkil etilishi ishning i̇şte, yanada bir samarali bo'lishiga va kelgan mehmonlarning ko'nglini birdek olishga ularni xursand qilishga ham sabab bo'ladi va bilamizki aynan xivaga Chanqalaga keluvchi mehmonlarimiz ko'proq tarixiy obidalarni tomosha qilishga qiziqishadi lekin bu hajm maydon jihatdan kichik yer emas 20 gektardan ortiq maydondagi bu joyni aylanishda ular yo'lni yaxshi bilishlari qaysi madrasa yoki qaysi tarixi obita qayerda ekanliklari haqida aniq ma'lumotga ega bo'lishlari ham lozim bu borada ham sizning yordamingiz ularga katta bo'lyapti albatta bu yerga juda ko'plab davlatlardan sayyohlar tashrif buyuradi ular individual ravishda ba'zan esa guruh guruh mana ko'rib turganingizdek guruh bo'lib ham tashrif buyurishadi ularni ichida ko'pchiligi o'z guruhidan ajralib qolgan paytlari bo'ladi boradigan manzilini topolmay qolgan paytlari bo'ladi o'shanday paytlarda ular bizga murojaat qilib guruhi qayerdaligini topib berishimizni shuningdek yoki biror bir muzeyni qayerda joylashganligini mehmonxonalar restoranlar qayerda joylashganini o'sha joylarga eltib qo'yishimizni so'rab murojaat qilishadi biz albatta o'z qo'limiz vakolatimizdan xizmatimizdan foydalangan holda ularga sidqidildan xizmat qilishga va ularga yordam berishga harakat qilamiz rahmat charchamang deymiz suhbat uchun rahmat sizni ishdan qo'ymaymiz kuzatishingiz mumkin ayni paytda chunki jonli efirdamiz jonli efirda hammasi tabiiy ko'rinadi hech narsani uyushtirishni ham sahnalashtirishni ham imkoni yo'q lekin sizga imkon qadar bizga ajratilgan vaqt mobaynida ichanqaladagi bugungi mavjud sharoit turizm uchun yaratilgan imkoniyatlar va ayniqsa sayyohlarni xursand qilayotgan qulayliklar haqida to'xtalishga harakat qilyapmiz ayni damda xo'sh mavsumga qanday tayyorgarlik davom etyapti biz bu haqda navbatdagi suhbatdoshimiz bilan tanishgan holda suhbatni amalga oshiramiz keling tanishamiz assalomu alaykum <laughs> man ichanqala davlat muzey ko'ruqxonasini yetakchi mutaxassisi xudarganova nazokat bo'laman tayyorgarliklar <laughs> qanday bo'lyapti endi muzey ko'riqxonamizda bu chet ellik mahalliy chet ellik sayyohlarimizni kelish arafasi shunday bo'lyaptiki mana mavsumimizni yaxshi bir nima bilan boshladik bugungi kunda tayyorgarliklarimiz juda yaxshi mana ispaniyadan ham bir guruh sayyohlarimiz chet ellik sayyohlarimiz ichanqalaga va xiva shahrimizga sayohatini boshlashyapti nimadan vengriyadan kelishdi bir grurpa guruhimiz endi sayohatimiz juda yaxshi mahalliy sayyohlarimiz ham juda ko'p kelyapti turizmni rivojlantirishimiz muzeylarimizni shunday rivojlantirish maqsadida bu sayyohlarimizga chiroyli yangi muzeylarimiz ochilmoqchi qadimgi xorazm muzeylari xorazm shohlar muzeyi xiva xonligi muzeylarimiz ochilish arafasida turibdi bugungi kunda tez kunlarda bu muzeylarimiz ochilib mahalliy chet ellik sayyohlarimizni tomosha qilishiga xudo xohlasa bir nima bo'lib qoladi sabab bo'lib qoladi ha ayni paytda bilamizki ko'pchilik o'sha xorijiy mehmonlarni ichanqalada joylashgan tarixiy obidalar qiziqtiradi lekin ichanqaladan tashqarida ham dishanqalada ham bir nechta tarixiy obidalar bor va albatta ularni tanishtirish ularni ham o'sha sayru sayohatini amalga oshirishga imkon beruvchi bizda sabablar juda ko'p ayni paytda bu jarayon qanday davom etyapti hozirgi paytda mahalliy sayyohlarimiz ham chet ellik sayyohlarimiz ham bir chipta olib butun ichanqala shahrini ichidagi tarixiy yodgorliklar muzey ekspozitsiyalarini bir chetdan tomosha qilishadi endi keyin xohlashsalar tashqari siz aytayotgandek tashqarida ham tarixiy obidalarimiz joylashgan nurlaboy saroylari qibla toza bog' muzeylarimiz tashkil qilingan sayyohlarimiz agar boraman desalar shu yerga ham boradilar tomosha qilishga albatta bu yerda ham xorazmcha yangroq musiqa bor va bu yerga keluvchi mehmonlarimiz ham bemalol raqsga tushishlari mumkin va ko'pincha bu yerda nafaqat ziyorat qiluvchi mehmonlar balki yangi hayot ostonasiga yo'l qo'ygan kelin kuyovlar ham ziyorat qilishadi va o'ziga xos mana shu yerda raqsga tushishadi xursandchilik qilishadi va o'ylaymizki bu yerda yaratilgan shart sharoitlar faqat sayohat qilishdan yoki ma'lum bir tarixiy inshootlarni tanishtirishdan iborat emas bu yerda o'ziga xos milliy taomlarimizni namoyishi ham bor a gastronomik turizmni rivojlantirish uchun qanchalik e'tibor qaratilyapti bugun hozir shu ovqatlar milliy ovqatlarimiz tayyorlanyapti e, mehmonxonalarni ichi yangidan ta'minlanib chiroyli qilib keladigan sayyohlarga shu o'zlarini nimasini ko'rsatishyapti ovqatlari milliy taomlari bilan hamva albatta jarayonni <laughs> davom ettiramiz chunki bu yerda mehmonlarimizni keti uzilmayapti ularni nafaqat o'sha me'moriy inshootlar bilan tanishtirish balki gastronomik turizmni ham rivojlantirish maqsadida bir qancha kafe restoranlar faoliyati bu yerda yo'lga qo'yilgan va yana mehmonlarimizni munosib kutib olish ularni joylashtirish kuzatib qo'yish kabi bir qator mas'uliyatli vazifalar zimmasiga yuklatilgan xodimlar bilan suhbatni amalga oshiramiz chunki bu yerga keluvchi mehmonlarimiz ichanqalagacha yetib kelish masofasidan tortib yana orqaga qaytishgacha bo'lgan jarayonda ularga albatta xavfsizlik xizmati xodimlari yordam berishadi ayni paytda ular bilan suhbat amalga oshiramiz keling tanishamiz assalomu alaykum xavfsiz turizmni ta'minlash boshqarmasi xodimi katta leytenant ro'zmetov sardor bo'laman a qanday xizmat ko'rsatilyapti mehmonlarimizni munosib kutib olish va kuzatib qo'yish uchun qarang bizni mehmonlarimizni munosib kutib olishimiz uchun avvalambor bizni viloyatimizga ularni kelish yo'llari ya'ni aeroport vokzal va asosiy turistik yo'nalish transport yo'llari mavjud o'sha yo'llarda o'sha aeroport va transport obyektlarida biz kelayotgan sayyohlarni xavfsizligini ta'minlash maqsadida boshqarmamiz demak ich iç, ichki boshqarmamizni ichida e, yo'l harakati xavfsizligi guruhi inspektorlari xizmat olib bormoqda yo'l harakati xavfsizligi inspektorlari xodimlarini asosiy vazifasi yurtimizga tashrif buyurayotgan sayyohlarni aeroport vokzallarda ularni xavfsiz tarzda kutib olish va ularni turistik namoyish obyektlarigacha xavfsiz yetib kelishlarini ta'minlashdan iborat ushbu e, ishlarni nima misolida aytsak bo'ladi yo'l harakati inspektorlari o'tgan e, yili o'tgan yili sayyohlik namoyish obyektlari va uni atroflarida taksi faoliyati bilan shug'ullanayotgan xodimlarimizni litsenziyasiz taksi kirakashlik faoliyati bilan shug'ullanayotgan yuzga yaqin demak taksilarni transport boshqarmasi xodimlari bilan hamkorlik reyd reyd tadbirlarida aniqlab ularga qonuniy chora ko'rildi va bu yil 20 yigirmaga yaqin xuddi shunday fa litsenziyasiz faoliyat ko'rsatayotgan taxsi haydovchilari bilan ishlar olib borildi rahmat ma'lumotlar uchun va albatta bu haqida bugun uzoq gapirishimiz to'xtalishimiz mumkin ayni paytda xivada o'zingiz guvoh bo'layotgan bu jarayonlarni <laughs> ko'z bilan ko'rishni xohlasangiz va o'zingiz ham zavqlanishni xohlasangiz xivaga chanqalaga kelishni tavsiya qilamiz va sizni bajonudil bu yerda qarshi olamiz